Nasriddin afandining hangomalari jahon bo'ylab keng tarqalgan bo'lib, mazmun va mantiq jihatidan turlichadir. Ularning aksariyatida Nasriddin afandi o'zining aqli, zukkoligi va topqirligi kulgusi bilan zamona zo'rlarining, firibgarlarning haqiqiy basharasini ochadi. Ularni yengadi, yakson qiladi. Ammo ba'zi bir latifalarda Nasriddin o'ta laqma, hatto firibgar sifatida talqin qilinadi. Xo'sh, aslida Nasriddinimiz qanday odam bo'lgan? Hech shubha yo'qki, o'qimishli, aqlli, tadbirkor, topqir, tegirmonga tushsa butun chiqadigan, haqiqatparvar, kambag'alparvar odam edi. Uning sarguzashtlari, hikoyalari xuddi mana shu sababdan ham asrlardan asrlarga o'tib kelmoqda. Zero hayot ham, xalq ham g'oliblarni xush ko'radi. Laylak qishlog'ining eng katta boyi Muhsin Guppi yotsa ham, tursa ham yerga yer qo'shishni o'ylardi. Yana bir orzusi dono va hozirjavob odam sifatida dovruq taratish edi. Shu sababli oldiga Nasriddin afandi kelib, sizda maslahatim bor deganida sevinganidan o'yinga tushib ketgudek bo'ldi. Shu paytda Muhsinboy ko'cha eshigi oldida supada sadaqa xayrag'ashning ostida yonboshlaganicha ariq suvining hovuzga qo'yilishini tomosha qilib yotardi. Xo'sh-xo'sh dedi u dik etib o'rnidan turib. Salom alikdan so'ng Nasriddin afandini o'tirishga taklif etarkan, "Bilasizmi, mulla aka?" gap boshladi Nasriddin. Mulla akaning Muhsin Guppiga moydek yoqishini bilib, "Men bugun tush ko'rdim." Xo'sh-xo'sh, Muhsin Guppi unga bir piyola choy uzatdi. "Tushimda otam rahmatli kiribdilar. Nasriddin boy," dedilar menga qarab. "Labbay, ota," dedim men. "Bog'ingda 3-4 qadam yuqorida odamdek keladigan chorak qismi yerga ko'milgan eski ko'm bor. Qishloqdan 3-4 bechorani topgin, uni suvga to'ldirishsin. Xumga eng oxiri chelak suvi qo'ygan odam bog'ning yarmini xatlab berasan," dedilar. "Iyo, xudo tavba qildim," dedi Muhsin Guppi sevinchidan guppillab ketayotgan yuragini bazo'r tinchitib. "Taqdir ekan, qanday qilay?" dedi Nasriddin afandi bechora hol qiyofada.